Uchrashuvni nihoyasiga yetgach, prezident korteji rejalashtirilganidek 16 qavatli yangi binolar tomon yo'naldi. Manzilga yetay deganda, davlat rahbari kutilmaganda yo'nalishni o'zgartirdi. Qaytib tushdi yana. Shodiyona mahallasi. Bu maskan viloyat hokimi va boshqa tuzilmalar rahbarlarining xotirasida uzoq yillar, balki abadiy saqlanib qolsa ne ajab. Prezident uni shahardagi eng ahvoli og'ir mahallalar orasidan tanladi. Voqealar rivoji bunday tus olishini kutmagan. Undan sarosimaga tushib qolgan shahar hokimiyati vakillari prezidentni shu atrofda barpo bo'lgan yangi mono markazga taklif qildi. Davlat rahbari bu taklifni qat'iyan rad etdi va mahalla bo'ylab piyoda yurib, odamlar holidan xabar oldi. Bu Shodiyona mahallasimi? Shodiyona mahallasi. Shukrlar, yuringlar, ostayinglar. Mahallani kezar ekan, prezident belgilangan manzil tomon eltuvchi yo'nalishni hamroh rahbarlardan emas, balki shu yerda yashovchi odamlardan so'rab oldi. Mahallada, ko'chada, o'z hovlisida bunday mehmonni uchratib qolishni hech kim kutmagan edi. Na mahalliy hokimiyat vakillari, na bu yerlik aholi. Davlat rahbari mahalla hududini sinchiklab o'rganib chiqib, yo'nalishni to'g'ri odamlar yig'ilib turgan ko'p qavatli uyning ostonasiga burdi. Xavfsizlik xizmati esa shoshilgancha hammaga yuz niqoblarini taqib etdi. Darhaqiqat, kutilmagan va hayajonli damlar. Tasavvur qiling, uyingizdan ko'chaga otlansangiz-u, nogahon hovlingizda prezident turgan bo'lsa. Prezident meni to'yqiyam bilib kelyapti, o'zimcha hazillashib o'tirdim. Xudoga nola. To'y qachon bo'ladi? Ertaga. Qayerda bo'ladi? Vodiy to'yxonasida. Domasir, eski domasirimiz yonida. Bo'ldi. Qani edi bular, o'tinglar qo'yga. Albatta hamma boradi to'yga. Kayfiyatlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Mana endi bugun Farg'onaga mana yangi hokim qo'ydik, viloyat hokimi. Bu hamma ko'p rejalarni ko'rdik. Mahallabay ishlash tizimini joriy qilmoqchimiz. Mana shu mahallada qanday ishlaymiz, nimalar qilamiz, mana shularga e'tibor qilyapmiz. Sizlarga ham mana Shodiyona mahallasini ertangi kuni yo'llarini asfalti, sveti, gazi shuni bir qandaydir boshqacha tarzda qilmoqchimiz. Shuning uchun mana shu o'zim aynalib yuribman. Rahmat, rahmat. Rahmat bilan bo'lsa hammamiz. Biz ham tayyormiz. Biz ham tayyormiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ilohim hamingizga sog' bo'lsin. Rahmat. Mana hozir prezident Farg'ona shahrining Shodiyona mahallasini ko'zdan kechiryapti. Bu yerda ko'p qavatli uylarda yashaydigan oddiy xalq o'z prezidentini ko'rgandan so'ng hayajonni yashirib o'tirishmadi. Davlat rahbari ular bilan ochiq samimiy muloqot amalga oshirdi. Davlat rahbari yoshlarni tabriklash bo'yicha bergan va'dasining ustidan chiqdi. Ertasi kuni prezident nomidan kelgan to'y sovg'alarini viloyat hokimining shaxsan o'zi egalariga yetkazdi. Kelinglar, kelinglar. Karimjon mana shu yerda. Boring olsun. Rahmat. Prezidentimiz domlardan kelyapti. Rahmat, rahmat. Tabrikay. Sizlar mana tabriklaymiz. Yangi lavozimlar bilan. Rahmat, rahmat. Sizga omad baraka bersin. Ya mana bu to'yona bu ham. Ey rahmat. Qayerda mahalla? Mahalla idorasi. Mahalla idorasi. Mahalla aytsa mana do'mbi orqasida. Nimaga olib bormaysan shu yerga? Mana rais qani mahallani mujur bilmaysan. Shavkat Mirziyoyev ko'p qavatli uyda yashovchilar bilan muloqotni to'xtatmadi. Yurt rahbari bu yerdagi mahalla fuqarolar yig'ini binosini ham o'z ko'zi bilan ko'rish istagini bildirdi. Yo'l bo'ylab borar ekan, biroz to'xtalish qilib, farg'onaliklar bilan kichik suhbat uyushtirdi.
Assalomu alaykum. Kayfiyatlaring? Yaxshimi kayfiyatlaring? Voy, o'g'lim, sizni ko'radim. Mana u juda xursand bo'lib ketdim, rahmat. O'g'lingizga ham salom bermang, rahmat. Shodiyona mahallasini ham bir o'zim aylanib kelay deb sizlarni ko'rgani keldim. Rahmat, anjonim, sog' bo'lsin, ilohimiz sog' bo'lsin. Rahmat, bolalarimiz vaqtiga sog' bo'lib yuring, hamisha ilohim. Rahmat, rahmat. Rahmat, anjonim. Sog' salomat. Kayfiyatlaring yaxshimi o'zi? Yaxshi, Allohga shukr, rahmat, yaxshi. İlahim, yurtimiz tinch bo'lsin. Tinchligimizga ko'z tegmasin. Rahmat, rahmat. Og'ir bir baladan eson-omon qutulib olaylik mana kasallardan. Rahmat aytganingizga. Qo'limizdan kelgancha endi harakat qilyapmiz. Iloji boricha odamlarni yo'qotmasligimiz uchun kasallikni oldini olish bo'yicha mana shularga hammasi bitta narsa sizlarni tinchliklaringizni o'ylab qilaylik. Rahmat. Ilohim sog' bo'ling. Hamisha tanjoningiz sog' bo'lsin xalqimizga. Shunchalik rosa chiroyli bo'ladi, nima qilyapsiz? Rahmat. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Mana shunday eng quyi pog'onada mana shu bizni qilayotgan ishlarimizni tushunganingiz uchun rahmat. Rahmat sizga. Mana ham eng katta maqsad muddaom shu xalqimizni og'irini yengil qilish, salgina bo'lsa ham shu qiyinchilikni qiynalmasin deb harakat qilib yotibmanmiz. Rosa orzu qilardim, prezident yonida ko'ramizmiki deb orzu qilardik. Mana rasmga chiqaman. Bormi san? Rahmat. Sağ bo'ling. Juda ham xursand bo'ldik. Sağ bo'ling. Aliga xayrli. Ertaga rasmni olib berasan. Mening nomimdan podarkalar bilan rasmni olib berasan. Bo'ldi. Sizning nomingiz. Shahnoza. Adreslarini yozib bering.